Bir, ikki, uch. Kumush obraz o'ziga чётко turibdi. Nima deb o'ylaysiz, o'ziga yoqdimi? Да, manga yoqdi, chunki o'zi Dilmuz har doim chiroyli kiyimlar olib kelib qo'yishadi do'konlariga и o'zim ham shu yerdan постоянно kiyinib ketaman. Bu stil ham manga, ну, нормально turdi deb o'ylayapman. Shu ko'rib turgan obrazingiz do'konimiz nomidan sizga sovg'a. Rahmat. Shuningdek, kommentariyada 1 dan 10gacha baholab ketinglar. Undan tashqari, Dilmiz do'konimiz nomidan kommentariyada eng aktiv bo'lgan obunachimizga 500 ming vaucher sovg'a qilamiz. Bu vaucherimizni Dilmuzni 58 filialida ham amal qiladi. O'rtoqlar, так что viloyatda bo'lsanglar ham aktiv bo'linglar, layk bosinglar, kommentariy yozib qo'yinglar.